Instagramda qanday qilib mashhur bo'lsam ekan? Soqolimni o'stirib Chingizni bolasiman deb chiqaymi? Alisher Fayzni qarindoshiman deb video olsammikan? Yo bo'lmasa uni xitoylikka o'xshab betimga urib chiqaymikan? Oktagon menga jang ber deb hangrab chiqaymikan? To'ylarga borib childirmaga o'yinga tushaymikan? Mashhur bo'lish uchun qayrimdir katta bo'lish kerak-da. Birovlarning mashinasini minib turib video olsammi? Shu ovqatlanmasam ham yaxshi restoranga kirib bitta video qilib turib Dubayga borib bitta ikkita video qilib kelsammikan? Video olgani ham mavzu qolmagan. Bobur Mansurovning ukasiman deb